Ayol Allohning ne'mati, azizlar. Ayol bir erkakka Olloh tomonidan berilgan sovg'a, hadiya, omonat. Buni asrab avaylashlik bizni gardanimizga tushdi. Muhabbatimiz shunday bo'lishi kerak. Bir xilgilar ayoliga shunaqa talablar qo'yadi. Agar biroz dindan xabardor bo'lsa, Fotima onamizni misol qiladilar. Hadicha onamizni misol qiladi. Aytadilarki, "Ey, sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizidan afzalmisan? Fotima onamizdan qayering a'lo?" deb gaplarni gapiramiz. Lekin ayolidan Fotima bo'lishlikni talab qilayotgan erkak o'zi ham Ali bo'lsin. Hadicha onamizdek eriga vafo, muhabbat talab qilayotgan erkak Rasulimiz alayhissalotu vassalamdek ayoliga muhabbatli bo'lsin. Ana o'shanda oila muqaddaslik saqlanadi. Oilaning ehtiromi bo'ladi, azizlar. Bugun.